Ha do'stlar, bugun yana xush xabar. Bechora ayol farzandlarining kelajagi uchun internetga chiqishga ham majbur bo'ldi. Men shu gunohlar uchun o'tinib so'rayman, o'jayim o'lib qolsa men nima qilaman? Nochorlik, yetishmovchilik mana men degan odamni ham sindirar ekan. Aqllarim bezillab ketdi bir joyda to'g'ri. Qachon boshingizga sinov tushsa, Allohdan so'rasangiz, albatta ijobat bo'lar ekan. Assalomu alaykum, siz Dengiz TV kanalini tomosha qilmoqdasiz va men Farhod Mahmudjonov. Preview. 2022-yilning fevral oyida Farg'ona viloyati Buvayda tumanida yashovchi Inomjon ismli yurtdoshimiz jigar serozi bilan og'rigani uchun xalqdan yordam so'rab birinchi videosini chiqaruvdik. Bir yildan beri shu qornlarda suv bor. Qiynalib ketdim men. Qizlarim uchun men ham yaxshi bo'lib ketdi. Gapirishga charchab qoldim, jahlim to'yib. Bechoraning ikkita yosh farzandi bor. Uni ustiga kasalligi avj olib, qornida 22 litr suv ham yig'ilgandi. Bir qaraganda bu odam nahotki tuzalsa degan savol tug'iladi sizda. Shunday bo'lsa-da, birinchi videoda 3000 dollarga yaqin mablag' yig'ildi. Mart oyida ikkinchi videoni chiqardik. Men shu gunohlar uchun o'tinib so'rayman, o'jayim o'lib qolsa men nima qilaman? Iltimos qilamiz sizlardan. Halqalarim bezillab ketdi bir joyda to'g'ri. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bo'ldi, yig'laman dedim, yoshim bo'lib ketadi. Shunday qilib aprel oyining oxirlarida ularni Hindiston mamlakatiga jo'natdik. Mana do'stlar, sizlarni xizmatingiz bilan obunachilarimizni hamda saxovatpesha yurtdoshlarimizni, muhojirlarimizni yordamida ularni 2022-yilning aprel oyida Hindiston mamlakatiga jigar peresatkaga yuborgandik. Oradan qarib 2 oy o'tib, qornida 22 litr suv yig'ilgan, yashash uchun imkoniyati juda ham past bo'lsa ham, hayot uchun kurashgan farg'onalik Ilhom aka soppa sog' bo'lib yurtimizga qaytib keldi. Kelaman. Qani chiqinglar. Chiqinglar, chiqinglar. Salom alaykum. Kivaldilar. Qizlar, hamisha teshik qadirgan bersin. Shifo bergan kim bo'lsin, bolalariga bosh olsin, baxt olsin. Hozir biz Ilhom akaning uylarida turibmiz. 2 oy davomida qolib, jigar peresatka qildirib, mana soppa sog' bo'lib hozir bolalarini, oilasini bariga qaytib keldilar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlarga kattakon rahmat aytamiz. Mana yaxshi insonlar, saxovatpesha insonlar tufayli bolalarim dadasi bag'rimizga eson-omon qaytib keldi. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Birni berganlarga Xudoyim mingni bersin iloyim. Mana oramizda soppa sog'lom bo'lib o'tiribdi. Sizlarga kattakon rahmat aytamiz. Jigar bergan akamga ham rahmat, bolalarni orzu havasini ko'rsin. Rahmat sizlarga. Bu ko'z yoshlarga e'tibor bermaysiz. Bu quvonch ko'z yoshi deyiladi. Xursandligidan. Assalomu alaykum, soat peshon insonlar ham hamda yurtdoshlar. Yana biz Hindiston shahriga borib, peresatka qilib keldik. Xudo xolasa sog'lig'imiz yaxshi. Bizga yordam bergan qo'ni qo'shni, yor birodar. Barcha yordam bergan insonlarga rahmat aytamiz. Mana akamiz Farhod akam, qo'shnimiz Sadil akam bilan ancha yordam berishdi. Ularni orzu havasini ko'rsin bolalarini. Hammasiga rahmat aytamiz. O'zimizga o'xshagan insonlar, qo'ni qo'shnilarga biz ham qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. O'sha videoda ko'rsatilganda, yana video nazvaniyasiga ham yozib qo'yilganda, qornida 20 litr suv bor degan. Mana hozir ko'ryapmiz, anchagina. Qornim tashdi endi, yo'q. Hech qancha qolmadi. Sekin-sekin deyish, o'ltiraveruvchi suvrilib yo'qolib ketadi dedi. Doholo sayasman. Bemor o'zim harakat qilib, o'zim yurib yuribman. Eng og'ridan o'tdingiz? Ha, eng og'irdan o'tdik, xudo xolasa. Gapi aka, oyning 15 qorong'i bo'lsa 15 yorug' deyishadi, mana ko'ryapsiz. Xudo xolasa, mana ayolingiz, endi ba'zilarda bo'ladi, misol uchun eri yoki ayoli shunaqa og'ir bemor bo'lib qolsa tashlab ketadiganlarni ham nechtasini ko'rdingiz. Mana sizga kuyinib, videolarga chiqib, mana farzandlaringiz, ayolingiz kuyinib, xudo xolasa bu yo'lga endi faqatgina plusga, faqatgina yaxshilikka. Chunki qiyinchilikka oilangiz bilan birgalikda yengdingiz-da. Xudo xolasa bu yog'iga hammasi yaxshi bo'ladi. Tushungan odam bo'lar ekan, bu videoni tushunmagan odam bo'lar ekan.
Lekin hammasiga sabr qildik, Xudoga shukr. Yorug'likqa chiqib oldik. Mana bu rahmat dedimga yordam berganlaring uchun. Men dedes qolishni istamardim. Rahmat. Yig'lama, xursand bo'ling, Xudo xolasa mana. Xursandda, xursandchilikdan, xursandchilikdan. Rosa xursandman, yuvar. Xursandda. İlhamcan oğlumuz juda ağır ahvalda yotgan edi. Ko'p insonlar yordami tufayli mana Hindistonlarga borib yaxshi bo'lib oilasiga sog'-salomat qaytib keldi. Hammaga rahmat, sizlarga ham. Xudoyam undan bag'i, tan joni sog'ib bolalarga boshlab ota-onasining baxtiga sog'-salomat yursin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Dardiga shifo bergan rost bo'lsin. Hindistonga borib operatsiya qildirib keldi. Holati yaxshi mana Xudo xolasa. Yaxshi bemor o'ynab kulib yuribdi. Mahalla ko'yga rahmat. Barcha yordam bergan insonlarga rahmat. Sahovat peshalarga bergan ehson qilganlarda tani joni sog' bo'lsin. Doimo yuziga kirsin, ozor yemasin hech qaysi. Bolalarining orzu havasini ko'rsin. Topqani to'ylarga, yaxshilik kunlarga bo'lsin. Hech kim og'rimasin, hech qachon onalar bolasiga termilmasin. Ilohim mana shu harakat qilganlarda doim tan joni sog' bo'lsin. Mana azizlar, ko'rib turganingizdek jar yoqasida turgan bitta insonga befarq bo'lmaganimiz uchun endi ular sog'-omon va inshaalloh yaqin vaqtlarda yana ham tuzalib oilasini o'zi boqib oladi. Ehson qilganlar, duo qilganlar hamda videoga like bosib tarqatganlar barchangizga ming rahmat. Ushbu videoga ham like bosib qo'ysangiz, Xudo xolasa yordam qilganlar ko'rishadi va xursand bo'lishardi. Azizlar, Farhod Mahmudjonov har doim sizlar bilan. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Inshaalloh hali ko'pchilikka juda ham ko'p yordamlarni qilamiz. Barchangizni Alloh o'z panohida saqlasin. Xayr, omon bo'ling.